Azizlar, ba'zi bir tur odamlar bor, ularni hech qachon hayotingizga yaqinlashtirmang. Hech ahamiyat berganmisiz? Bironta ish boshlayman desiz, yo bir biznes boshlayman desiz, darrovda sizga aql bo'lishni boshlaydi. Unaqa qilmagin, bu biznes yaxshi emas, bu shuncha odam ochdi, o'xshamaydi, senda ham o'xshamaydi, bilmaysan, eplay olmaysan deydigan odamlar bor. Ana shularni iloji boricha hayotingizdan uzoqlashtiring. Sababi u odamlar sizni hozirgi turgan holatingiz ular uchun komfort holat hisoblanadi va shu holatdan yuqoriga chiqishingizni xohlashmaydi. O'zi aslida shu sohani tushunmagani, yetmagandek yana sizga qilmagin deb sizni demak so'ndirishga harakat qiladi. Bunaqa odamlarni o'zidan yiroqlashtiring. Undan ko'ra sohani tushungan, ba'zi bir toifadan o'tgan insonlarni o'zingizga yaqin qiling va o'shalar bilan birga yurishga harakat qiling. U odamlar sizni bironta ish boshlayman desangiz, qilmagin emas, mana bunday qilsang, mana bunday bo'ladi, mana bunday yo'ldan yursang to'g'ri bo'ladi deb sizga to'g'ri maslahatlar berishadi. Mana shunaqa gaplar. Azizlar, menga obuna bo'lib qo'yinglar va men sizlarga hayotiy maslahatlarni berib boraman.